Assalomu alaykum. Bugun juda ham mazali bo'ladigan bulchiqa retseptim bilan bo'lishmoqchiman. Buning uchun iliq sut tayyorlab olamiz. Sutimiz iliq bo'lishi kerak. Endi bunga tuxumimizni chaqib olamiz. Shakarimizni solib olamiz. Drovamizni ham solib, yaxshilab beshik aralashtirib olamiz. Endi yog' podsolnichni yoqib olamiz. Uni yana aralashtirib, ketidan o'tkazib, tovalamiz elab. Elab sovib bo'lgandan keyin unimizni yaxshilab yumshoq xamir qoramiz. Agar qo'limizga yopishadigan xamir bo'lsa, qo'limizdan yog'lab olib, yaxshilab xamir holatiga keltirib olamiz. Uni tindirgani 30 daqiqaga olib qo'yamiz. Xamirlarimizni esa kichkina bo'laklarga bo'lib olamiz. O'zimizga kerak turli razmyorda bo'lishi kerak. Men kattaroq qildim. Siz xohlasangiz kichikroq qilishingiz mumkin. Mana shu yo'lidagi bo'lganman. Yo'lidagi bo'lib, nachinkasi esa xohishga ko'ra men varyoniy molokodan foydalandim. Nachinkasiga xohlagan cho'ko krem, xohlagan narsalarni qo'shib bo'ladi. Mana shu varyoniy molokodan sotib oldim. Endi mana o'sha dumaloq holatga keltirib olaman. Yaxshilab qo'limda sut chiqib oqib ketishi mumkin. O'shaning uchun yaxshilab dumaloq holatga keltirib oldim. Pergamen qog'oz tashlab, bulchiqlarimizni terib olib, yana 20 daqiqaga tindirgani olib qo'yamiz. Mana tinib chiqqan xamirimizni ustini endi tuxum sarig'i bilan surib olib, ustidan xohlagan narsadan tepsirib bo'ladi. Maxsus foydalandim. Juda ham yumshoq, juda ham mazali bo'lib chiqadi. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman.